Bugün hamsi qizlar bir mifang 4 say qo'rmaymiz, balki bir say bilan 2 xil tomoq etimiz. Aldı bilan mifanni dumlivatdim. 1,5 piyola go'shtni pak suyuvagandan keyin 3 piyola suvni quyib, tuzlarini tetitib, andan keyin bizza sumay quyvatdim. Zaytun maya ko'ksimi qo'ysanglar bo'ldi. Bunda bo'lganda mifan nayt terik paqroq chechilib pek yeyishlik pishidi. Buni to'kib chetib dumlash buyrug'ini berib keyin siyimni qo'rishga boshladim. Bugungi say ding-dingsiman, so'yrosiman, mustaq bir say. Kalgo'shini mustaq ushaq ding-ding oladi to'g'rib oldim. Buni moysizligicha obdan qo'rgandan keyin andan samsaq ma piyozlarimni silib, bizza tuzlarini silib, xushpuroq chiqib qo'rib oldim. Bugungi saylarni hammani mustaq ushaq ding-ding oladi to'g'irdim. Ma pomidor janglarini saldim. To'g'rash jarayoni bu saylarni garchi sal inchiklik talab qilsimi, qo'l tutsimi, lekin mavsay vahshi yeyishlik bo'ldi demaysizlar qizlar. Andan keyin chuchmal chiqsin deb bizza ochiq suv, bizza jang yo'larini quyvatdim. Ondan keyin yang yunimi ding-ding oladi to'g'rab. Suvda pak say quyatgandan keyin yang yuni saldim. Yang yuni bir ishga qo'rvatgandan keyin jangdonim ushaq to'g'rab bir ishga qo'rvatgandan keyin andan suv qo'ydim. Men doim ishda qilmadim, hatto suv qo'yib sayni pishirib olgandan keyin qizimga bir piyola suv elib lazımmasdan achchiq bo'lib ketmasdi. Uning keynidan lazlarni sapla bir ishga o'rib o'tni o'chirma. Lazni ham yigilim bo'lgandan so'ng bek pishirib etishning hojati yo'q. Birinchidan sayning rangini chiroyli qildi, ikkinchidan ochiq uchun bek payzdam kirdim. Shundan bilan men bu o'xshagan bir taq suyru sayda yo'ldoshimga bir taq mifan qilib berdim. O'zim bo'lsam shundan lag'ma yigim bor. Kelinimga o'xshashli ishlab beradigan bir chizam bor. Miyada o'zimni kichik turib kelinlik bo'lib qolganda kes qilmay shunda bir rahat birdamda ximirim tayyoribdi. Shuning bilan men o'zimga masuyru lag'man qilib sap yedim. Shunda qilib bir vaqt tomoqda bir say bilan 2 xil tomoq